Aziz obunachilar, Samarqand mashina bozoridan Matiz Spark qatorlariga keldik, akalar. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, sotib beramiz, olib beramiz, uyingizga borib video обзор ham qilib beramiz, akalar. Kommentariyaga yozib qoldiramiz, akalar. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, puli qanaqasidan, puli yengildan variantga yo qarzga kerak bo'lsa, kommentariya yozib qoldiring, akalar. Biz topib sizlarga video обзор chani qilamiz. Bugun 30-mart, hammani hayit ayyom bayramlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Video обзор chani biz boshladik. Matiz qatorlaridan, akalar. 3000 dollar deyapsiz. Yili necha, akajon? 2010. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Motorlari moydan moygacha moy yeydimi, akajon? Yo'q, moy 1 gram yemaydi. Yaqinda motor. Yaqinda qilingan, полный qilingan, yo bitta kolsovat. Полный qilingan. Mana kuzov holatlari, akalar. Ochilmaydi. Bozor nima deydi, aka? 2,5 qilsa, lekin 2800. 2,5 qilibdi bozor, akalar. 2800 bo'lsa beramiz deyapti. Yurgan пробег i 140 ming yurgan. To'rtta balonda xarajati bor, qolgan joyi top toza, yaxshi. Краска lari qayerda bor, aka? Buni Endi telefon qilsa gaplashaverasiz. Katta joyida yo'q-da, ha? Ha, bitta ikkita joyida bor. Kosmetikasi bor-da. 20-30% краска si bor. Qancha bo'lsa beraman taqalgan joyi, akajon? 2800 bo'lsa berib yuboramiz, aka. Telefon raqami, akajon? Hozir 88lik Aha, 88lik, akalar. 214 214 77 37 77 37. 37. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mana yaxshi Matizcha so'ragan akalarimiz uchun mana краска lar toza. Samarqand Kattaqo'rg'on mashinasi. Pachka to'rtta, akalar. Motor, коробка hammasi yaxshi, bir so'm xarajati yo'q deyapti. Ташкентский nomerda turibdi, akalar. Mana kuzov holatlari yaxshi holatda ekan, akalar. Nechta yuribdi, Bekjon aka? Ikki. Yili necha deyapti? 12. Yili 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Balon holatlariga o'tamiz, akalar. Mana balon holatlari yaxshi holatda. Arqa balonlarini ko'rsatamiz, akalar, mana. Arqa balonlari ham yaxshi holatda. Rangchasi tiniq turibdi, akalar. Metan gazlari bor. Nima xarajatlar bor, bobojon, buni? Benzin solib haydash kerak yo gaz solib haydash kerak. Nomeringizni aytingchi. 99lik. 99lik. 078. 078. 81. 81 95. Samarqand Kattaqo'rg'onda. Samarqand Kattaqo'rg'on mashinasi, akaga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Краска si top toza. To'rtta balon yangi. To'rtta balon yangi. Чехол ekan. Bu yerda чехол, чехол chani taqish kerak, meni bosish kerak, akalar. Og'alar, Chelakni mashinasini topdik mana. Og'alar. Abdulla degan bolalarga jo'natib qo'yamiz u videoni. Metani bor, to'rtta balon yangi, шумка bo'lgan mashinamiz. Kuzov holatlari. Motorlari moydan moygacha moy yeydimi, aka? 100 gram, 50 gram. Motor qilingan, moy yemaydi. Шумка, tom-pom hamma joy bo'lgan. Balonlari mana yaxshi holatda. Nima xarajatlari bor, aka, mashinani? Minish kerak bosib. Gazi metan, akalar. Salon holatlari, akalar. Полик, чехол, magnitofon, kolonka. 2,5 million so'radi deyapti. Aka, bir variantga ham berang, bir 10 million bergan, qilgan. Metan gaz bor, akalar, mana. Pioneer magnitofon. Siz nomingizdami? Siz doimiysiz, ha? Aka, tafirini qilib beraman. Nomingizni ayting. Generalni ham bo'ladi. 97lik telefon raqamlar 398 02 88 aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Qancha bo'lsa beraman endi taqilgani? Endi 3000 deyapmiz, kelishamiz. 3000 deyapti, ustida gaplashamiz. 100 200 o'tib berasiz, ha, xudo xohlasa. Yengil qilib. 3000 dan 100 200 o'tib ber. O'tib beramiz yana. 2800mi? 8-9 atrofi. Ha, 2800-900 atrofida bitadi. Краска lar полный bittasi yurt bo'lganmi? Ha. Generalni ham beramiz deyapti. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Chelakni mashinasi. Ular 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Puli 2000 dollar so'rayapti. Kami bor. Ustida kelishamiz. 100, 200 o'tib beramiz deyapti akalarimiz. Bu degani 1800, 1500 dollarga bitadi degan, naqd pul bilan kelgan insonlarga. To'rtta balon aybi. Bozor endi birinchi bozor 2000 degan. Endi shu narsani kutyapmiz. 2000 ga bo'lsa. Dekabr oyi chiqilgan. Dekabr oyi motor qilingan deyapti. 2000 dan o'tmaysizmi endi, aka, 1500 larga puli borlarga narxlarga bo'lmaymi? 1600 largacha, akajon. Aka, 1900 dan kami kamlik qiladi, aka. Ko'pda endi oz pul yo'q, aka, ko'ryapsiz. Hay, 1000 dollar puli borga, aka, bir 3-4 oyga variantga ham qilib berasizmi, akajon? Ha, akalar, 1000 dollar puli bor insonlar, hay, yetmaganini 1-2 oyga qarzga qilib beramiz deyapti. Unaqa выкуп, пикуп, ustiga pul qo'yish, процент unaqa narsalari yo'q, akalar. Просто так qarzga qilib beradi akalarimiz. Ana salon holatlar. To'xtangchi, bitta ko'rsataychi. 77lik. Telefon raqamlari 77lik 005 40 05 005 47. 95 47. Qayerda mashinasi bor? Chelak shahar. Chelak shaharda mashinasi, og'alar. Ana taki holatlar, akalar. Faqat narxga, variantga, yo 1000 dollar puli borlarga variant ham qilib beramiz, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Like, подписка, komment bosamiz, akalar. Aka, necha yili buni? Yili 2008-yilda ishlab chiqarilgan mana Matiz rusumli mashinamiz. 4 ta baloni bor. 4 ta kalpagi bor, og'alar. Ana kuzovlarni bir ko'rsatib chiqamiz, akalar. Salon holatlari. Yaxshi holatda, чехол polikchalari bor. Kolonka magnitofonlari bor. Balon holatlari yangi, akalar, balonlari. Nechi pul, ukajon, bu? 3000. 3000? Nechi pul? 2000 bo'lsa berasanmi? 800 oxiri. 2800 oxiri. Taqalgani nechi pul? 2800 mi? Краска lari qayerda bor? 25-30 da bor. 25-30 foizlar bor. Qatdan keyin. Telefon raqamini ayt qani. 91lik 91lik 709 709 87 03. 87 03. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. Motor holatlari, og'alar. Yil nechi buni?